Bugun sizga qonday qand miqdorini tezlikda tushiruvchi 20 xil usul haqida aytib o'taman. Videoni oxirigacha ko'ring. Videoda ortiqcha ma'lumotlar yo'q, faqat faktlar haqida gaplashib o'tamiz. Birinchi usul: hech qachon uglevodlarni toza holatda iste'mol qilmang. Bu degani nima degani? Faqat non iste'mol qilish yoki faqat shirinliklar iste'mol qilish yoki faqat mevalarni o'zini iste'mol qilish qonday qand miqdorini tezlikda balandga oshirishi mumkin. Shuning uchun bu holatda ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Har doim ratsionda uglevodlar bilan birga parallel ravishda oqsil va yog'li mahsulotlar bo'lishi va kletchatkaga boy bo'lgan mahsulotlar bo'lishi shart. Qandli diabeti bor insonlarga uglevodlar mumkin bo'ladi. Uglevodlardan har doim sekin hazm bo'luvchi uglevodlar tanlanishi shart. Bular nimalar? Bular grechka bo'lishi mumkin yoki ovsyanka bo'lishi mumkin yoki perlovka bo'lishi mumkin. Bular hammasi sekin uglevodlar hisoblanadi va bular siz ratsioningizda bo'lishi shart. Bu juda ham oddiy. Agar siz osh qiladigan bo'lsangiz, oshga oddiy oq sortli guruchdan foydalanmasdan qizil sortli guruch tavsiya qilinadi. Yoki perlovka qo'shishingiz mumkin bo'ladi yoki bundan tashqari sekin uglevodlarga grechka ham kiradi. Bu mahsulotlar siz ratsioningizda bo'ladigan bo'lsa, bu sekin hazm bo'luvchi uglevodlar birdaniga qonday qand miqdorini ko'tarmasdan sekin astalik bilan butun kun davomida sizni harakatingizga bog'liq holatda qonday qand miqdori ko'tarilmagan holatda qondagi qand miqdori to'liq o'zlashtirish imkoniga ega bo'lishingiz mumkin. Qandli diabeti bor insonlar uchun mevalar mumkin emas. Bundan oldingi videolarda ham va hozirgi videoda ham aytaman, qandli diabet uchun mevalar mumkin emas. Mevalar butunlay qanday turda bo'lishidan qat'iy nazar, hattoki nordon mevalar bo'lishi mumkin, malina bo'lishi mumkin yoki pishmagan olma bo'lishi mumkin, ko'k uzum bo'lishi mumkin. Farqi yo'q, qanday turda bo'lishidan qat'iy nazar, bular tarkibi fruktozadan tashkil topgan bo'ladi va bu mevalar qandli diabetning ikkinchi tipida qat'iyan man etiladi. Mevalar qat'iyan man etilgan bo'lsa, boshqa vitaminlarni qayerdan o'zlashtirish kerak deb ko'pchilik qabulga kelgan bemorlar ham, onlayn tarzda qabulda qatnashadigan, marafonda qatnashadigan bemorlar ham juda ham ko'pchilik shunday savol berib qoldirishadi. Lekin bu mevalar o'rniga tabiiy ravishda organizmni kompensatsiya qilish maqsadida salatlar va har xil turdagi sabzavotlardan foydalangan holatda bu vitaminlarni siz o'zlashtirishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun, sabzi sokini iste'mol qilishingiz mumkin. Bu ham xuddi shunday sal shirin ta'mga ega bo'lgan va hech qanday ortiqcha uglevodlardan tashkil topmagan va organizmga yaxshi tomonlama ta'sir ko'rsatadigan vitaminlarga boy bo'lgan mahsulotlardan biri hisoblanadi. Bundan tashqari sabzavotlarga oddiy misol har bitta ratsiondan salatlar bo'lishi. Agar siz ovqatingiz tarkibida salatlar bo'ladigan bo'lsa, sizda hazm bo'lishi mumkin bo'lgan o'sha oqsilli mahsulotlar va yog'li mahsulotlarni to'liq hazm bo'lishiga yordam beruvchi mana shu aynan kletchatka bo'ladi. Aynan shu salatlar yordamida sizda to'liq o'zlashtirish va energiyaga boy bo'lish jarayoni rivojlanishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun har bitta ratsionda, ya'ni 3 mahal ovqatlanadigan bo'lsangiz, har bitta ratsion tarkibiga salatlar kiritilishi shart. Porsiya nazorati deganda har bitta insonda individual tartibda amalga oshirib boriladigan holat hisoblanadi. Hamma uchun bir xil ravishda porsiya belgilanmaydi. Bu juda ham oddiy bo'ladi. Agar oddiy inson uy sharoitida porsiyani aniqlanadigan bo'lsa, bu o'zini mushiga qarab turib aniqlashi mumkin bo'ladi. Har bitta insonning mushti o'ziga mos tartibda hajmga ega bo'ladi. Agar siz sekin hazm bo'luvchi uglevodlar, ya'ni grechka iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, o'zingizning mushtingizga teng bo'lgan grechkani iste'mol qilishingiz mumkin bo'ladi. Yoki go'sht yeydigan bo'lsangiz ham xuddi shunday musht hajmidagi go'shtni yeyishingiz mumkin bo'ladi. Yoki bundan tashqari boshqa sekin hazm bo'luvchi uglevodlar ham xuddi shunday taqsimlanishi mumkin bo'ladi. Salatlarda bu holat hech qanday taqsimlanmaydi. Ya'ni siz salatlarni ko'p miqdorda iste'mol qila olmaysiz. O'sha bir likopchada agar sizga tarelka beriladigan o'sha salatlar beriladigan bo'lsa, salatni siz o'sha xohlaganingizcha yeyishingiz mumkin bo'ladi. Bunda hech qanday cheklov yo'q. Agar jismoniy faollik bilan regular ravishda shug'ullanib boradigan bo'lsangiz, bu hech qachon qonday qand miqdorini birdaniga ko'tarilib ketmasligi va qonday qand miqdori shu vaqtgacha normada yurgan bo'lsa, agar siz jismoniy faollikni pasaytirib qo'yadigan bo'lsangiz, hech qanday harakat qilmaydigan bo'lsangiz va doimiy bitta joyda o'tirib yoki yotib qoladigan bo'lsangiz, qonday qand miqdori ko'tarilishi mumkin bo'ladi. Jismoniy faollik uchun eng kerak bo'ladigan asosiy organ bu mushaklar hisoblanadi. Har bitta qandli diabeti bor inson, bemorlar doimiy mushaklari bilan doimiy ishlab borish kerak bo'ladi. Bu fitness zallarga chiqish mumkin bo'lishi mumkin yoki aktiv sport bilan shug'ullanish mumkin yoki oddiy har ovqatdan keyin 30 minut davomida jismoniy faollik bilan shug'ullanib borish ham xuddi shunday bu mushaklarni tonusini yana ham yaxshilashi va tonuslar massasi va mushaklar massasini yana ham ko'tarilishiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu holat juda ham muhim holat hisoblanadi. Ya'ni har kungi doimiy ravishda, regular ravishda qilib boriladigan jismoniy faollik
Bu eng birinchi o'rinda turgan holatlardan biri hisoblanadi. Keyingi metod bu normal suv iste'moli. Qandli diabet ikkinchi tipi yoki birinchi tipi bor insonlarda har doim qonda suv miqdori, ya'ni suyuqlik miqdori past ko'rsatkichni ko'rsatib turadi. Agar sizda ham xuddi shunday qandli diabet rivojlangan bo'lsa, umumiy qon tahlilini ko'radigan bo'lsangiz, gematokrit ko'rsatkichi har doim yuqori ko'rsatkichni ko'rsatib turadi. Bu holat ham xuddi shunday qon quyuqligidan darak beruvchi bir belgi hisoblanadi. Chunki oddiy misol qilib, agar siz ertalab shirin choy ichadigan bo'lsangiz, shirin choy ustiga siz shakar qo'shadigan bo'lsangiz va shakarni ko'p miqdorda qo'shadigan bo'lsangiz, bu quyonga aylanishini o'zingizning ko'zingiz bilan ko'rishingiz ham mumkin bo'ladi. Va bundan tashqari, qandli diabetda ham xuddi shunday holat rivojlanishi mumkin. Ya'ni sizda qonday qand miqdori yuqori bo'lishni boshlaydigan bo'lsa, suyuqlik miqdori ham xuddi shunday pasayishni boshlaydi va qon doimiy quyuq bo'lishi mumkin bo'ladi. Va bundan tashqari qonday qand miqdorini yana ham o'sha qon quyilishiga sabab bo'luvchi asosiy faktori bu ko'p peshob chiqarish. Ko'p peshob chiqargan vaqtda qonday qand miqdori bilan birga parallel ravishda qonda suyuq massa peshob orqali tashqariga chiqib ketib qoladi va bu esa qon quyuqligiga, keyinchalik yurak, qon tomir kasalliklari xavfini rivojlantirishga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun yetarli miqdorda suv iste'moli bu eng muhim holatlardan biri hisoblanadi. Yetarli miqdorda suv agar normal harorat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yoz sharoitlari, issiq sharoit bo'lmaydigan bo'lsa, bu har 1 kilogramm vaznga 30 ml ni tashkil qiladi. Agar tashqarida o'ta issiq harorat bo'ladigan bo'lsa va siz ko'p terlaydigan bo'lsangiz, bu normal ko'rsatkich o'zgarishi mumkin bo'ladi. Ya'ni siz har 1 kilogramm vaznga 40 ml suyuqlik iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Bu esa parallel ravishda ko'proq o'sha mineral suvlar bilan birga organizmga kirishi kerak bo'ladi. Chunki oddiy suv kiradigan bo'lsa, bu organizmda tezlikda chiqib ketishi mumkin bo'ladi va doimiy o'sha vodno-solyovoy balans, ya'ni tuz suv balansining o'zgarib ketishiga sabab bo'ladi. Bu esa holsizlik, shunga o'xshash jarayonlarga sabab bo'lishi mumkin bo'ladi. Keyingi usul bu uyqu. Uyqu normada bo'lishi shart. Har bir diabetik uchun uyqu sutka davomida 7 yoki 8 soatni tashkil qilishi kerak bo'ladi. Bu asosan kechki uyquni tashkil qilishi kerak bo'ladi. Ba'zilar diabetiklar o'sha har xil vaqtda ishlashi mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha kechga ishlashga majbur bo'lishi mumkin. Yoki uyqu bilan qandaydir boshqa bog'liq bo'lgan muammolar bo'lishi mumkin. Bunday insonlarda qonday qand miqdorini pasaytiruvchi preparatlar beradigan bo'lsak ham, uncha-muncha qonday qand miqdori tushmasligi mumkin. Normal uyqu bu diabetiklar uchun eng muhim holatlardan biri hisoblanadi. Agar normal uyqu bo'lmaydigan bo'lsa, bu esa stress hisoblanadi. Stress bu kontur insulyarniy gormon hisoblanadi. Stress natijasida qonday qand miqdori bu tabiiy ravishda ko'tariladi. Qanday qilib preparatlar ichib xuddi shunday qonday qand miqdori pasaymasligi mumkin deb ko'pchilik so'raydi. Agar bemorga yaxshilab so'raydigan bo'lsa, bemor normal uyquni bilmaydi va doimiy o'sha kechasi bilan yurib chiqadigan bemorlar bo'ladi. Suv ichishi mumkin bo'ladi yoki peshobga qatnaydigan insonlar bo'ladi. Bu holat ham xuddi shunday uyquni buzilishi, keyinchalik qonday qand miqdori ko'tarilib ketishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun uyquni normaga qaytarish eng muhim holatlardan biri hisoblanadi. Keyingi usul bu stressdan qochish. Agar siz doimiy stress bilan kontakt bo'ladigan bo'lsa, bu holat ham xuddi shunday qonday qand miqdorini ko'tarishi mumkin bo'ladi. Buni siz o'zingiz ham sezasiz. Agar sizda stress yoki shunga o'xshash asabiylashish bo'ladigan bo'lsa, siz qonday qand miqdorini ko'radigan bo'lsangiz, birdaniga ko'tarilganini ko'rishingiz mumkin. Bu holat kortizol gormoni oshgani hisobiga, ya'ni stress gormonlar ko'tarilgani hisobiga qonday qand miqdori kompensator ravishda ko'tarilishiga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun stress jarayoni bo'ldimi, iloji boricha bu stressdan qochishga harakat qilish kerak, tashqariga qochish kerak bo'ladi yoki o'ringa-o'rin jismoniy faollik bilan shug'ullanish tavsiya qilinadi. Keyingi usul bu alkogol hisoblanadi. Agar siz alkogol iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, alkogol bu qo'shimcha tartibda jigarda to'g'ridan-to'g'ri qonga qand miqdorini ko'tarilishiga sabab bo'ladi, chunki etil va spirtdan qo'shimcha tartibda glyukoza hosil bo'lishi mumkin bo'ladi. Glyukoza esa bu albatta qonga to'g'ridan-to'g'ri tushadi va qonday qand miqdorini ko'taradi. Va bundan tashqari birinchi eng asosiy metodlardan biri alkogol iste'mol qilib yurgan insonlarda boshlang'ich etapda birinchi gipoglikemiya, ya'ni qonday qand miqdori pasayishi kuzatilishi mumkin. Va 8 soatdan keyin qonday qand miqdori birdaniga ko'tariladi. Va aynan shu qonday qand miqdori birdaniga ko'tarilishi natijasida va pastga tushishi natijasida insonda doimiy qonday qand miqdori o'zgarishi, bu esa qon tomirlar jarohatlanishiga sabab bo'lishi mumkin. Bu infarkt, insult holatlarini rivojlantirishga sabab bo'ladi. Shuning uchun alkogol qandli diabeti bor insonlar bo'ladimi, qandli diabeti yo'q insonlar bo'ladimi, sizga hech qanday foyda keltirmasligi aniq. Shuning uchun bu mahsulotdan to'liq voz kechishni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki shu vaqtgacha o'tkazilgan, o'sha tibbiyot tomonidan o'tkazib borilgan
tekshiruvlar, ilmiy tekshiruvlar natijasida alkogolni organizmga hech qanday foyda tomoni aniqlangani yo'q va bu esa sizga hech qanday foyda keltirmasligi aniq bo'ladi. Keyingi metod bu ozish. Har bitta qandli diabeti bor insonlar agar ortiqcha vazn bo'ladigan bo'lsa, siz vaznni yo'qotadigan bo'lsangiz, sizda preparatlarga bo'lgan ehtiyoj pasayadi. Ya'ni qonda qand miqdorini pasaytiruvchi preparatlar iste'mol qilishingiz kerak emas bo'ladi. Bu holatda preparatlarsiz to'liq remissiyaga tushish imkoni bo'ladi. Aynan shu holat bo'yicha biz har oyda Telegram kanalda onlayn tarzda sog'lomlashtirish marafonini o'tkazib boramiz. Hozirgi shu vaqtgacha o'tkazilgan sog'lomlashtirish marafoni bemorlar haqida va bemorlar natijalari haqida to'liq ma'lumotni siz Telegram kanalda ko'rishingiz mumkin. Telegram kanal silkasini video ostida belgilab qo'yaman. Keyingi metod bu preparatlar. Albatta, preparatlar boshlang'ich etap qandli diabetda ikkinchi tipida qo'llanilishi mumkin bo'ladi. Chunki ba'zi hollarda insulindan foydalangan holatda ham, insulinga moslashgan qandli diabetning ikkinchi tipi bemorlarda ham xuddi shunday insulinni nazorat qilish kerak bo'ladi. Va kam miqdorda ta'sir qiluvchi, ya'ni qisqa miqdorda ta'sir qiluvchi insulinlar bo'ladi. Bu har bir единицasi 2 millimol litrdagi qonda qand miqdorini pasaytirish mumkin bo'ladi. Misol uchun, sizda qonda qand miqdori 10 ni ko'rsatib turibdi, siz 6 ni xohlaysiz. Siz shunday insonsizki, o'sha doimiy ideal ravishda qonda qand miqdorini nazorat qilishni xohlaysiz. Ovqatlangandan keyin o'sha qisqa muddat ta'sir qiluvchi insulinni 6 bo'ladigan bo'lsa, o'sha sizga 4 ortiqcha bo'ladigan bo'lsa, 2 единица qo'shadigan bo'lsangiz, qondagi qand miqdori 6 ni ko'rsatib turadi va siz normal yurishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi esa bu uzoq muddat ta'sir qiluvchi insulinlar. Bu uzoq muddat ta'sir qiluvchi insulinlarni har doim vrach buyurishi kerak bo'ladi. Siz o'zingizga o'zingiz o'zboshimchalik bilan uzoq muddat ta'sir qiluvchi insulinlarni pasaytirish yoki ko'paytirish imkoniga ega emassiz. Bu holat juda ham jiddiy holat hisoblanadi. Ko'pchilik shunday xatoliklarga yo'l qo'yib qo'yishi mumkin. Misol uchun, uzoq muddat ta'sir qiluvchi insulinni ko'p miqdorda, agar qonda qand miqdori kechga yuqori ko'rsatkichni ko'rsatib turgan bo'lsa, o'sha ko'p miqdordagi insulinni o'zlariga urishadi va ertalab turgan vaqtda 16-18 millimol litrda qonda qand miqdorini ko'rishi mumkin bo'ladi. Bu holat juda ham jiddiy holat hisoblanadi va bu holatda ehtiyotkorlik shart bo'ladi. Chunki kechga uyqu vaqtida qonda qand miqdori juda ham pasayib ketishi mumkin bo'ladi va ertalab turgan vaqtda esa qonda qand miqdori kompensator ravishda oshgan bo'ladi. Bu holat insulin va intoksikatsiya, ya'ni insulin bilan zaharlanish jarayoniga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'zboshimchalik bilan insulinni nazorat qilish, ya'ni uzoq muddat ta'sir qiluvchi insulinga nazorat qilib borish, bu qat'iyan man etiladi va xavfli jarayon hisoblanadi. Tabletkalar ham xuddi shunday. Tabletkalar iste'mol qilib boradigan bo'lsangiz, qandaydir tanishingizda "Men shu tabletkani ichgin, sahri zo'r bo'ladi, pasayib ketadi va normaga tushadi, bo'ldi, yaxshi bo'ladi" degan qandaydir ma'lumotlarni agar siz eshitgan bo'lsangiz, bu holat juda ham jiddiy holat. Bu holatga ham o'zboshimchalik bilan yondashish juda ham noto'g'ri bo'ladi. Chunki siz bu preparatni bilmasdan turib, organizmingizda qandaydir nojo'ya ta'sir bunga bo'ladigan bo'lsa, bu holat ham xuddi shunday o'sha nojo'ya ta'sirni rivojlantirishi, keyinchalik esa boshqa surunkali kasallikni ham rivojlantirishga sabab bo'lishi mumkin. Shuning uchun preparatlar albatta vrach nazoratida buyurilishi kerak bo'ladi. Agar sizga to'g'ri keladigan bo'lsa, bu preparat buyurilishi mumkin. Agar holat juda ham jiddiy bo'ladigan bo'lsa, bu holatda albatta vrach endokrinolog yoki vrach terapevt nazoratida bu holatda preparatlarni aniq qilib belgilab olish shart bo'ladi. Ba'zi preparatlar bo'ladi, juda ham zaharli bo'ladi. Ya'ni qand miqdoriga ta'sir qiluvchi preparatlar. Bu preparatlardan vaqtida foydalanish kerak. Qanday qand miqdori normal ko'rsatkichni ko'rsatib turdimi va sekin astalik bilan bu preparatdan chiqib ketish kerak bo'ladi. Albatta vrach nazoratida bo'lishi kerak. Bu holat ham xuddi shunday. Chunki bu preparatlarni uzoq muddat iste'mol qilib borish birinchi navbatda jigarga, keyinchalik esa buyrakka va butun organizmga ta'sir ko'rsatish natijasida doimiy organizmda muammolar rivojlanishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu holatda juda ham ehtiyotkorlik shart va preparatlar har doim vrach nazoratida buyurilishi mumkin bo'ladi. Preparat qancha ichilishi, qancha muddat ichilishi albatta bemorga vrach tomonidan buyurilishi shart bo'lgan holatlardan biri hisoblanadi. Keyingi metod bu vrach bilan doimiy ravishda kontaktda bo'lib turish. Ya'ni o'zimni bemorlarimda ham va o'sha onlayn tartibda shug'ullanib boradigan bemorlarda ham xuddi shunday bemorlar bilan doimiy ravishda, o'sha regular ravishda kontaktda bo'lib turish shart bo'ladi. Nega bunday? Chunki agar sizda qandaydir o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, qandaydir preparatlar nojo'ya ta'sir bo'ladigan bo'lsa, yoki sizning ratsioningizda qandaydir kamchilik bo'ladigan bo'lsa, bu holatda albatta vrach ko'rish shart bo'ladi va qaysidir qo'shimchalarni olib tashish kerak bo'ladi, qaysidir preparatlar qo'shilishi kerak bo'ladi. Shuning uchun albatta bunday holatda vrach ko'rish shart bo'lgan holat hisoblanadi. Keyingi usul doimiy ravishda oyoqlaringizga e'tibor qaratib boring. Agar sizda qonda qand miqdori ko'tarilishni boshladimi, sizda qon tomirlarida jarohatlanish jarayoni tezlikda rivojlanishi mumkin bo'ladi.
Bu holatda qonday qand miqdori ko'tarilishidan oldin bu holat to'liq nazorat qilinishi kerak bo'ladi. Agar uzoq vaqt davomida qonday qand miqdori nazoratsiz qolib ketgan bo'lsa, albatta bunday insonlar oyoqlarini doimiy ravishda o'sha tirnoqlarini va tomonlarini har doim ko'rib borish kerak bo'ladi. Chunki bu holat o'sha qon tomirlar jarohatlanishi natijasida qon tomirlar ichki tomondan to'liq tromboz jarayoni rivojlanishi. Keyinchalik bo'lsa eng oxirgi qon tomir distal qismi, ya'ni o'sha oyoqlarning barmoqlarida yaralar hosil bo'lishi, keyinchalik chirish jarayoni, diabetik stopa, ya'ni o'sha diabetik to'piq jarayoni rivojlanishi mumkin bo'ladi. Bu holat keyinchalik o'sha ballon angioplastika, ya'ni kateterizatsiya amaliyoti orqali ham qon tomirlarini ochishga majbur bo'ladigan holatlardan biri hisoblanadi. Buni hech kim xohlamaydi albatta. Shuning uchun albatta birinchi navbatda qonday qand miqdorini nazorat qilish va doimiy oyoqlarni ko'rib borish kerak bo'ladi. Oyoqda qandaydir ko'karish yoki o'zgarishlar paydo bo'ldimi, albatta buni vrachga ko'rsatishingiz shart. Birinchi navbatda o'sha vrach, qon tomir xirurg ko'rish kerak bo'ladi va o'sha ko'rgan vaqtda oyoqda qandaydir yopilish jarayonlari bo'ladigan bo'lsa, qonday qand miqdorini nazorat qilgan holatda oyoq qon tomirlarini ochishga to'g'ri kelishi mumkin bo'ladi. Bugungi video shulardan iborat edi. Agar sizga video foydali bo'lgan bo'lsa, like qo'yishni unutmang. Savollar bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Yana qaysi mavzular qiziq bo'ladigan bo'lsa, albatta izohlarda buni ham yozib qoldiring. Eng ko'p berilgan bir xil savoldan kelib chiqqan holatda biz keyingi videoni ishlab chiqishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling.